Yancha bilasizmi? Oqlovyadan pishirilgan taom 7 dardga davo ekan. Yo'g'i. Sayyohlar menyusiga albatta kiritish kerak. Ha, o'ylab ko'rish kerak, albatta o'ylab ko'rish kerak. Xo'p. Alo? Labiyojon? Sodiqjon ham keldimi? Sodiqjon? Bo'ldi. Hozir boraman, oyijon. Uzr. Aha. Uyga ketmasam bo'lmaydi. Jiyanlarim kelishibdi. Keyingi safar ko'risharmiz-a? Xo'p, xo'p. Xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, xafa bo'lmaysiz. Xo'p, tumali, yaxshi qoling. Ha, mayli. Hey, Berke. Ko'pdan beri ishlaysanmi bu yerda? Boshliqning qizi Angliyada o'qib kelganmi? Ha, shunaqa. Dugonasi bilan ketmaganmidi? Dugonasi bilan ketgan. Iye, tushunaman. Hali sizning xabaringiz yo'qmidi? Angliyaga borib, bola orttirib kelganda. Bor ishingni qil. Bor, bor, bor. Ishingdan qolma. Shu desiz, ikkita dugona bo'lgan ekan. Aha. Orzu niyatlar qilib chet elga o'qishga ketishibdi. Dugonalardan biri bir yigitni juda qattiq sevib qolibdi. Albatta, sevgi muhabbatning mevasi farzand dunyoga kelibdi. Ona esa bu dunyodan ko'z yumibdi. Yigit esa aqldan ozib qolibdi. Dugona esa do'stlikka sodiq qolib, go'dakni o'z qaramog'iga olibdi-da, O'zbekistonga qaytibdi. Go'yoki chet eldan bola orttirib kelgan qiz mahalla kuyda oilasining obro'sini saqlab qolish uchun farzandini opasiga beribdi. Shu ota-onasi oldida beti qora qizga aylanibdi. Assalomu alaykum. Labba opa. Va alaykum. Anu kelib ishchilarni boshini qotiryapti. Tushunmadim. Bog'ga kirmasin. Tushundingmi? Xo'p. Ali og'ayni. Mashta kutib turarkansiz, opa aytdim. Ha, kutish kerak bo'lsa kutamiz. Shunaqa qilgin. O'zing sog'lig'i yaxshimi? Tinchmisan? O'zingda nima gaplar? Rahmat, shukr. O'zingdan gapir. O'zingda nima gap? Ishlab yuribmiz mana, xudoga shukr. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshimisiz. Charchamayapsanmi? Bugundan bo'shsan. Opa shunaqa dedilar. Uzr, endi shunaqa bo'lib qoldi.
odamlarni yaxshi ko'rasiz-a? Juda qimmat gul opsanda bolam. Pulingni tejasang bo'lardi. Hech qisi yo'q. Adamga o'xshaymanmi? Ha, bolam. Dadangga o'xshaysan. Dadang ham. Har doim anorob kelardilar. O'zing o'xshagini umring o'xshamasin. Oyim o'ldiranlar, yeming. Kim? Kim keldi, Madina? Akam oyi. Voy, xumpar, nima qilyapsan? A? Bu buyurtma-ku, odam keladi olib ketgani. Sening ovqat qo'yadi ichkarida bor ovqat. Boydan beri patni sanayapman. Mana. Orttiramayapman, sen bo'lsa paqqos. Ali, ali, ali. Nima bo'ldi? Ha, o'sha. Oyligi. Us, jarang. Voy, milyonku. Ko'pu. Berganda avr senchi. Voy, ko'p olib ketmaysanmi? Qaytadan sanab ko'raychi. 100, 200. Ahvollaring yaxshimi, Ali? 400. Qanaqa bo'lding? Oddiy. So'rab oldim. Urib oldingmi? Yo'q. To'xtamasdan dolangni beraman. Qancha beray? O'zingga berasanmi? Turay. Qayerda turaman? Nima? Shuncha kutdim seni. Berasan, bor. Ali bilan gaplashyapman, ha? Shoshib turibsan? Muncha bidir-bidir qildilaring, bo'lsang-chi. Mana xizmat haqqing. Chin ko'ngildan beryapman. Ol, ol. Ushla. Menga ham 100 ming ber. Boladimi? Yetadimi? 100 ming. Mana buni ko'rdingmi? Xo'p. Yo'q, to'xta. Olimdan dolasini ber. Gaplashamiz. Haqiqa. Kechiroq telefon qillaring. Qayoqqa? O'ra ko'ylagani. Men bundan ham zo'r egzotik taom tayyorlab beraman, bilasiz-ku. Bosh qotirmang. Etdim-ku sizga o'zi. Zo'r egzotik taom. Nimani tanlashingni juda ham yaxshi bilaman. Yana borish tanlaysan. Ekonom qo'rmasdan. Bemalol ovqat tanlagin, mazza qilib yegin. Hozir shunaqa pulingizni sog'aman. Sen ayyor tulkiligini har doim bilganman. Tulki? Panteraman. Yaxshi. Ovqat tanlagin, mazza qilib yegin. Bekor menga erk berdingiz. Bir marta bo'lsa ham. Endi esa ishtaha ham ochilib ketadi. Juda ham shinam joy. Menga yoqadi. Yaxshi. Men Asad bilan gaplashdim. U menga va'da berdi. To'yni to'xtataman deb. Baribir bo'lmaydi bu to'y. Qani yur. Ketamizmi? Keyin. Menyuga qara. Balki ketarmiz. A? Yo'q, o'tiramiz. Ketelik. Yo'q. Xo'sh, bugun nima yeymiz? Balki o'zingiz tanlarsiz. Nima yegis kelyapti? Seni tabiingga ishonaman. Menga ham biror nima tanla. Nargiz? Ha. Samira. Ali, menga yoqmayapti. Bu holat.
Unda turib ket. Son nechi bo'ldi? Mani buyurtmalarim kelish kerak edi. Ketmasam bo'lmaydi. Ha? Uzr. Ovqatchi? Keyingi safar. Ha oğlum toy, tinchlancha. Kel, o'tir, o'tir. Ha, nima gap? Tinchlikmi? Bitta muammo chiqib qoldi. Aha. Xullas, Alini bog'dan haydashibdi. Men nima qilishim kerak? Sen bilan men uni o'rtog'imizmi? O'rtog'imiz, to'g'ri. Nima qilishimiz kerak endi? Haydalibdi-ku. Biz unga yordam berishimiz kerak. Nimadir o'ylash kerak. Tushundingmi? Bilib turibman. Ana u Nona osongina berib qo'ymaydi-da, hamma dehqonlarni qo'liga olgan. Menga qara, baribir o'sha tog'ligingga borasan-da, xo'pmi? Ganja, yordam berishimiz kerak. Ey, qardosh, unaqa demagin. Men o'zi bir oddiy ahronik bo'lsam, nima qila olaman? O'chir ovozingni, unaqa gapirma menga. Hozir biz shunchaki uni yonida bo'lishimiz kerak. Alini o'zi bilmaydi hali. Bo'lmasam kel, ayt bir narsa o'ylab topamiz. Nervim beynima chiqdi. A? E, tomim ketdi deyapman. Xullas rejang bormi? Reja? Yo'q. Yo'mi? Manda bor. Nima o'ylading? Qanaqa plan? Yo'lda aytaman. Tushundingmi? Tur ketdik. Tur. Ha, ha, qayqa. Shaharni tark etishing kerak. O'chir ovozing. Agar ketmasang, ahvoling yomon bo'ladi. Bu shaharni tark etasan, tushundingmi? Qo'limni ushla. Taslim bo'l. Qo'y, qo'y. Voy, senmisan? Aha. Shoshmaysan. Shu seni planing. Qo'lga tushdilaring. Shundir endi hammasini o'zing. Yuz ochilganiga qo'rqdim o'yladingmi? Yechilmayapti mana bu ham nima qilay? Men sendan shundayman, qo'rqmayman. Hali yoshligidan shu bog'ichni xizmat qilganda, qarab tur hali. Ko'rsataman senga. Qarab tur. Salom. Salom. Uzr vaqtingni oldim. Yaxshimisan? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? U seni sevadi.
Çünkü sen onu seviyorsun. Hakikaten göz yumma. Ali seni seviyordu. Dugane canım. O zaman siz dugane canım. Ben sizler ki bahtlıyım. Endi orqaga yo'l yo'q. Sen bahorimsan derdingiz. Ammo kuzdek to'kildim. Yoningizga bora olmay. Ko'z yoshimga ko'mildim. Yurak sizga talpinib, mushtlamoqda ko'ksimda. Azobdaman sog'inib. Yupata olmay o'zimni. Endi dilda g'amlarim, yurak bag'rim tilyapti. Dard bo'g'izga tiqildi. Jon garovga tiqildi. Yıldızlara tökülgen osmon gemen o'xshayman. Manzilimni unutgan, azobda bag'rim tutgan, yo'llaridan adashgan karvon gemen o'xshayman. Beshafqat ekan dunyo. Beshafqat. Zulmat bo'lmagin panoh menga. Quyoshni ko'rishni istayman. Tangram. O'zingdirsan panohim. Boshqa haqiqatim yo'q. Ammo oshig'i gumroh bo'ldim. Oyoq ostida tuproq. Azobga bag'rim tutib, manzilimni unutdim. Bu ne hayot? Bu nima ahvol? Sof sevgimiz qilsalar payman. Baxt qasridan so'ndi umidim. Muhabbatim ettilar uvol. Aybim nima? Aytingiz axir. Aybim bir yurakni sevganim. Uning uchun borimdan kechib, bor mehrimni unga berganim. Bu ne hayot? Bu nima? Usiz olgim kelmaydi nafas.
Usus menga kerakmi ayting? Muhabbatsiz bu oltin qafas. Bir haftadan beri quyosh ko'rmading. Seni tushunaman. Bu hayot hech narsani o'zgartira olmaymiz. Lekin inson maqsadi uchun kurashish kerak. Nima bo'lganda ham. Kurashish kerak. Sen kuchlisan. Jonim, nimaga yig'labsiz? Opa jonim, yig'lamang, iltimos. Agar siz yig'lasangiz, men ham yig'layman. Iltimos, yig'lamang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Bir minutga vaqtingizni olaman. Eshitaman. Men Nargizani amasi bo'laman. A, juda ham yaxshi. Bundan chiqdi siz bilan biz bo'lajak qudamiz. Nasib bo'lsa. Salomat bo'ling. Ammo mavzu bu to'g'risida emas. Xo'sh, nima to'g'risida ekan? Obro'yingiz juda katta. Shaharda hamma sizni taniydi. Shunda katta mehmonxonani xo'jayinisiz. Ammo qanaqa qiz olayotganingiz yaxshi bilasizmi? Nargiza, siz o'ylayotgan qizlardan emas. Shaxsan o'zim uni yigiti bilan ko'chada qo'l ushlashib yurganini ko'rganman. Menimcha o'g'lingizga to'g'ri kelmaydi. Bilasizmi singlim? Men kim bilan quda bo'layotganimni va kimni qizini olayotganimni va sizning kimligingizni juda yaxshi bilaman. Tushunarli bo'ldimi? Omadingizni bersin. Ketur. Har doim ketavergin, ketavergin. Nimadir uchun hayotingizda kurashasizmi o'zi? Men uchun kurashmaysiz, o'zingiz uchun kurashmaysiz. Hech narsaga kurashmaysiz. Hatto oilangiz uchun ham kurashmaysiz, onangiz uchun ham kurashmaysiz. O'zingni bosib yurgan.
buvijon. Hozir. Hozir buvijon. Dor. Buvijon. Buvijon. Ichib oling. Ichib oling, dorini ichib oling buvijon. Mana. Mana suv. Ichib oling. Buvijon. Buvijonim. Mehribonim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali sog'ayib ketasiz. Yaxshi bo'ladi. Buvijonim. Axir ertaga bayram. Bayramga chiroyli ko'ylaklarni kiyib, birga boramiz deb o'yladim. Ko'ylagingizga esa tufli ham sotib oldim. Bugun Yaponiya bilan koreyalik mehmonlarimiz kelishi kerak. Yaxshilab qaranglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qancha yilmadim sizni. Xizmat assalomu alaykum. Biz bilan borishingiz kerak. Aha. Aha, aha. Bo'la qoling. Xo'p, xo'p, hozir. Qarab turinglar. Hozir qaytaman. Xayollarim tinmaydi Dardlarimni sendan o'zga bilmaydi Kechalari ko'zga uyqu kelmaydi Meni sendan boshqa hech kim sevmaydi Yuragimni hijronlarim yeydi-yeydi Ich-ichimda armon Keldi edi Meni sendan boshqa hech kim